Assalomu alaykum, Najmiddin aka. Demak, ushbu O'zbekistonda ilk bor o'tkazilayotgan yirik Uzchess Cup musobaqasida siz hakam bo'lib o'tayapsiz. Musobaqa qay darajada tashkil qilingan? Boshqa chet eldagi musobaqalardan ham xabaringiz bor. O'zbekistonda bunaqangi musobaqa oldin bo'lganmi, yo'qmi? Taassurotlaringiz bilan biz bilan ozgina bo'lishsangiz. Rahmat, taklif uchun. Avvalo, ushbu tashkil qilinayotgan Uzchess musobaqasi yurtimiz shaxmat tarixida yangi sahifa ochdi deb bemalol ayta olamiz. To'g'ri, bungacha yurtimizda Grand Prix turnirlari, jahon chempionatlari bo'lgan, lekin bu darajadagi chaqirilgan top shaxmatchilar o'rtasida o'tkazilgan musobaqa birinchi marta bo'lgan. Tashkiliy jihatlarga to'xtaladigan bo'lsangiz, mana biz Samarqanddagi jahon chempionati musobaqalarini ham yuqori darajada tashkil qilganmiz. Bunga FIDE ham alohida baho bergan. Bu musobaqalarda tashkiliy jihatlari ham o'ta yuqori darajada. Xonalarni, figuralar, yorug'lik, translyatsiya bo'yicha barcha masalalar a'lo darajada. Va shu qatori hakamlikka ham alohida e'tibor berilgan. Xususan bosh hakam juda ham tajribali eronlik hakam. Undan tashqari o'zimiz yurtimizdagi eng tajribali va kuchli bo'lgan hakamlar Jahongir Kamalov, Irina Gevorkyan, Bahodir aka Xolmirzayev kabi yetakchi hakamlarimiz va qo'shni respublikalardan ham eng malakali hakamlar jalb qilingan. Sababi bu yerdagi turnirni darajasi juda ham yuqori. Shuning uchun ushbu musobaqalarga aynan shu yuqori malakali hakamlar jalb qilingan. Rahmat. Demak, ushbu musobaqani hakamlik qilishda, agarda men hakam bo'lganimda deb tasavvur qilib ko'rdim. Sizda shaxmat o'ynashingizni bilamiz. Qaysidir payt o'zingizni ham o'ynagingiz kelib ketyaptimi yo'qmi? Bularni o'yinini ko'rib, o'yin jarayonini, bunaqa atmosferani ko'rib. Bunaqa atmosfera to'g'risi hamma orzu qiladi to'g'risi. Chunki mana 5 soat, 5 yarim soatlik shaxmat partiyalari bilan mana hozir Vitaliy Sivuk bilan Sergey Tvekov o'yini shu endshpil bu farzlar almashinuvlari hudlarda bu yerda variantni nima hisoblab turib siz aytmoqchi o'zingiz ham o'ynagingiz kelmaydi. Ba'zida hakamligingiz esdan chiqib xuddi hisoblashga o'tib ketib qolasiz, boshqa shunaqa holatlar ham bo'lyapti. Lekin baribir hakam bunday musobaqalarda professional yondashishi kerak. Obyektiv va o'sha bo'layotgan jarayonlarga xalaqit qilmagan holatda xolis nima deydi o'zini professional darajada ko'rsatib bilishi kerak. Intervyuni rad etmasdan taklifimizni qabul qilganingiz uchun rahmat. Keyingi musobaqalarni ham xuddi shunday odilona, halol o'tkazishda sizga tilakdoshmiz. Sog' va salomat bo'lasiz. Rahmat, fursatdan foydalanib, ISCHESS jamoasini, media jamoasiga ham rahmat aytaman. Sababi biz ishimizga juda ko'p yordamlari tegyapti. Umuman, bu ISCHESS loyihasini tashkil qilinishi shaxmatni rivojlanishiga yangi turtki bo'ldi. Streamlar yo'q edi. Mana hozir biz onlayn sharhlayapsizlar mana. Bizda o'quvchilarimiz sizlarni sharhinglardan ko'ryapti. Mana turli xil challenge'lar, musobaqalar. Men bu loyihani kelgusidagi ishlariga omad tilayman va media jamoasiga ham rahmat aytaman. Katta rahmat.